Assalomu alaykum qadrdon, qadrdonlarim. Bugun 2026 yilning 13-fevral sanasida sizlar bilan yana bir bor Mahsuma brendi kanalida ko'rishib turganimdan xursandman. Hurmatli kuzatuvchilar, hozir mana kechki paytda kam xarjgina oson usulda tez tayyor bo'ladigan yengil sho'rva taqlayapman. Hadiya bor, yig'lamay turma. Oddiygina, kamgina go'sht, kartoshka, sabzi va mana bunday muzlatilgan bolgarskiy solamiz va no'xat solamiz va lapshacha solamiz. Oson usulda tez tayyor bo'ladi, lekin mazali sho'rvacha tayyorlaymiz, xudo xohlasa. Hammalaringizga xayrli kech, hammalaringiz xonadonlaringiz tinchmi? O'zlaringiz sog'liqlaringiz yaxshimi? Farzandlaringiz, nabiralaringiz, qo'ni-qo'shnilar hammasi yaxshi yurishibdimi? Mana xudo xohlasa kirib kelayotgan Ramazon oyi barchamizga qutlug' kelgan bo'lsin. O'sha Ramazon oyida hammamizni kimda kimgina qudratlar bo'lsa, xafagarchiliklar bo'lsa, xafagarchiliklar ketsin, arisin, kasalliklardan, dardlardan o'zi Alloh shifo bersin, hammamizga insof bersin, insofsizlarga insof bersin. Mana hozir shu hammalaringizga xayrli kech. Yana bir bor oddiy oson usulda ovqat hech kimdan ko'rmadim, hech kimdan ko'chirmadim. O'zimni uslubimda, o'zimni oddiygina mana jaydari, kamgina sho'rvacha qilaman. Hurmatli kuzatuvchilar, tomonlama menga ustoz opam, shuning uchun hamma narsani bilmasdan turib yozmanglar, hurmatli kuzatuvchilar. Abid qilmagan edim, mana bunday. Hozir kech bo'lyapti. 2 dona tuxum yeyman, bittasi hozirda yeydi. Tomat solamiz. Mana hurmatli kuzatuvchilar, pomidor, bankani pomidori bor edi, shuni sovuraman. Ovqatimiz yana ham mazali chiqadi. Hurmatli kuzatuvchilar, bolgarskiy sovurdim. Endi suv solamiz. No'xatimizga sovuramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, sho'rvamizga suv soldim. Endi qaynashini kutamiz. Kimga qanday bilmadim, lekin men shunday piyozlarini yaxshilab qizil qovurilgan ovqatni yaxshi ko'raman. Obunachilar, ertaga ayam sizlarga olma qatiq qilishni o'rgatadi. Ertaga menga ayam olma qatiq beradi. Kuzatuvchilar, hozir mana sho'rvani ichib ko'rdimda. Shunaqa xuddi yozda bolgarskiylarni, pomidorlarni uzib keladi-yu, o'shanda qilgan sho'rvangiz qanaqa bo'ladi? Ana shunaqa ta'm, xuddi yozdagidek ta'm. Bolgarskiylar, mana no'xatchalar. Oson, lekin tez tayyor bo'ladi. Hozir bu ham 5 minutda tayyor bo'ladi. Bir 15 minut qaynasa o'zi no'xatlari pishsa, go'shtlari pishsa, mana bunaqa lapshacha solamiz. Yashil dedim. Mana bunaqa lapshachalardan solamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, sho'rvamiz ham miltillab qaynayapti. Rosa chiroyli bo'ldi. Ya, nima bitta yey. Ovqatimiz rosa ham chiroyli qaynayapti. Tiniq sho'rva. Sho'rvamiz tayyor, mana hurmatli kuzatuvchilar. Vermishel sho'rva.